Mana shunday. Hozir ko'pchilik баг bo'lyapti mana. Men sizlarga mana shu багdan qutulib, manday 99talik promokodlar olishni o'rganmoqchiman. Buning uchun nima qilamiz? Hozir shu bulardan chiqamiz, keyin oxirida OPNX qilamiz uni. Albatta. Play Marketga kirasiz. Yozasiz. Norka mana VPN. Mana bu itni rasmi, tepasida rus bayrog'i turgan. Mana shuni tortasizlar. Keyin mana ochishni bosasizlar. Mana bu, короче, bunday yoqib qo'yasizlar, bo'ldi. Problema joyi yo'q. Shunday ochib qo'yasizlar, bo'ldi. Mana shundan keyin menga o'xshab olaverasizlar 99taliklarmi. Istaganlaringni olaverasizlar. Hozir OPNX qilib yuboramiz. Jijigini bunday ketdi videoga. Ko'ramiz hozir 99talikdan necha tushirib tashlaymiz. Ko'rsatgan bir 300 ni tushirib qo'ysak ekan, mana shu tushib qolsa ekan, cho'tki ish bo'lardi. OPNXcha normalniy bo'lardi. Bittasida boyni mana buni bergan ekan, bitta video, bitta bolada. Menga bitta akkauntimga mana buni berdi. Ketdi go, короче. Mana bu 100 berdi, bersam yaxshi bo'lardi. Ya, ochilmadi deyman. Ochilay. Давай statrek mana shu 300 ni berib. Oxiri shu ochilgan millatda ona aynemga. To'xtanglar, tushundim buni. VPN ishlamayapti. VPN anavi. Olganlaringdan keyin VPN ni o'chirib qo'yinglar. Internet ishlashiga xalaqit beradi. Qarang. Ochilmaganmi ish qilib, ochilmaganmi, ochilmaganmi, ochilmaganmi? Ochilmaganmi, iltimos. Давай, давай. Ishla. Quruq vaqt yo'qlayapti. Hozir ishlayozim, keyin qaytadan yoqaman videoni. Bolalar mana, короче, ishladi. Xo'sh, ochilmagan ekan, yaxshi bu. Короче, bitta bunday qilamiz, bitta bunday qilamiz, bitta o'rta qilamiz, bitta katta qilamiz. Shuni bitta mana bosamiz, keyin go. Ish qilib, shu mana shuni beravermasin. Ne beraversin, yaxshi bo'ladi. Et, yaxshi bu. O, 90, 90 normal, norm, norm. Norm 6% bilan tushdi. 90 norm. Mana bu vaqtida musor edi, ko'tarilibdi. Mana 82 ham beradi boshqa akkauntlar. Давайте сейчас ana shu akkauntimni ana shu akkauntni OPNX qilamiz. Mana shu akkauntni 82, mana shuni OPNX qilamiz. Bu boyna bitta video chiqargandim, bu ana shuni davom desam bo'ladi. O'zim boynagi VPN bilan 2-3 marta oldim. No, ishlayapti hozircha. Bu yoqqa men nimaga turibman? Axir mening narsam shaxsiy kabinetda. Mana mefik. Mana shu qushdan ochib ko'ringlar, maslahat beraman. Ko'pchilikka hozir yaxshi beryapti. Mana shu qush ham. Mana bu 74. Mana buni menga berib yuborgan yuqori xavfdan. Faqat o payti 290, 197 dedi. Mana bu yoqda. Хорош. O, хорош, хорош. Aytdim-ku, mana shuni ochib ko'ringlar. Bu ham normal berib qolyapti hozir, hozirgohlarda. Qandaydir bu PUBG yangilik podarka qilyaptimi odamlarga? Yangilik bir normal balans bilan OPNX qilish niyat bor. Berib yuboraman deyman, deyapman-da. Vay bile, itardi. Ko'ldan rang itardi bile. 14% degan narxi otdim bile. Давайте, ну сейчас o'rta xavfga qaytamiz yana. Bitta otamiz. Давайте mana shuni berar yana. Tushmasin. Yo'q. Voy opam. 2% narsa нахуя? Ber bitta yaxshirog'idan ber, bitta shu ko'rskangni ber. Berma, mana shu 40ta. 2% ekan, конечно. Ta, ta. Voy onangni. Voy onangni mira kun tekin kiys. Короче, maslahat sizlarga yana bitta. Bitta bermay qochish kerak ekan. Chunki ba'zi youtuberlar bitta bergandan keyin qochib ketdi demas ekan. Shuni anglab qoldim. Anchadan beri videomni chiqarmay qo'ygandim o'zi. Mana shu bulpasini ko'tarishimiz kerak aytguncha biz. Xo'sh, qanaqa kelsa ochsam ekan. Mana buni ochmanglar. Jek va Kapten Jek va Sparrow. Mana shuni ochmanglar. Oldinlar normal berar, hozir bermay qolibdi. Bular ko't qilib tashlabdi kesdi. Menga bironta bir kes yozganlaringni ochsam bo'lardi. Yozmaysizlar bular, hech kim. Ko'radi bir ikki kishi, yozmaydi, chiqib ketaveradi ko'rib turib. Qanday bo'ldi desa bir musur bo'ldi deydidan ko'rganda qochib ketadi. Qanaqasiga musur bo'ladi? Normal ko'rgan vaqtlar ham bor. Suka. Ko'rmaydan o'tkazib yuboradi. Musur nechi ekan? 11. Vaqt edi. Yana bitta go. 54. Balans qoldi. Ha, qancha yaxshi edi. O, 30 ekan. Yaxshi. Yaxshi, sal boynak minusimizni qopladi. Ozgina 3 plyusdamiz. Da, 3 plyusdamiz. Mana shu vaqtda mana shu kes berardi. Ko'p marta tushirganman, mana shu 3 martami, 4 marta tushirgan vaqtida. Vaydi 120mi, 130 mi nima? To'xta, to'xta, to'xta. Ha, bu ham yaxshi, 30 menimcha. Ey. Shu nimaga shular gapiga quloq solmayman? Bitta yerim qoch. Qoch, bitta yerim qoch. Qoch bildirib kelyapti. Bulpasimizga ko'raylik. Semizim bulpasdi. Qadima bitta bir yil normal balans qilaman. Keyin qarasam уже ko't qo'rgan bo'ladi onangni. O'tib ketib balans sikib qo'ygandan keyin qarasam bir musor narsa beradi. Lekin ko'rsang shuncha balans yo'q qo'rgan bo'laman-da, daqiq balans. Давайте мне сейчас sapyorka o'ynab ko'ramiz. PUBG'ga o'tkazib olaylik. Sapyor PUBG'da yaxshi berardi. Sapyor deb onangni minora. Minora degani minorada men yaxshi o'ynayman. Yaxshi topaman. Ba'zilar o'sha 1 2 deb shuni ketib qolib pashanaqa deb yuborgan joyidan emas. Kurashaman bu harog'im bilan oxirigacha talashaman. Mana qarang, yengilsam bosaveraman, farqi yo'q. Endi bu yoqda bo'lsam bu yoqqa chiqaman desam, yo'q, chiqmadim, unday emas. Yaxshi. Yaxshi, mana. Mana уже foydalamiz. Endi sal gvard oshiramiz. Mana yoqqa bosamiz. Voy, bilay. Faqat nariyoqqa bag bo'lib qoldim deyman, nachota. Shu yoqqa bag bo'lib qoldi, mana bu chap tomonga. Internet ishlamay qoldi. Yana bitta oshiramiz gvardni. Endi bu yoqqa, ha, tushasan. Tushmayam ko'rchi. Voy ko't. Shu 22 ni bersang bo'lardi-ku. Ha, bermaysan. Montajyor o'yini. Ana. Yolg'on gapiryapman, Sardor. Ne yolg'on gapiryapsan degan qo'yib yubordim. Bir montajchi oshnamiz bor, ana shunga aytamiz, qilib beradi montajni. Ma balansni qaytardik. Короче, pul pastga ko'tarishga mana shunga menga yordam beradi mana shu. Xo'sh, endi bu yoqqa bosib ko'rmanglarda, onasi bosib ko'rmang men shu yoqda. Hop, onasimizni hech qachon bosishga qo'yma. Ber endi, faqat shu yoqqa ber. Rosh. Mana yana foydalanamiz. Endi kvartni yana oshiramiz. Bismillah. Vay ko't. Ko't ekan bu. Endi mana qarang. Bildim. Vay onangimga. Nimaga unday qilyapsan? Nima ko't ishing qilyapsan? Hey, onangimga. Kunte. He ko't. Hozir bu yoqqa berishing kerak-ku bu yoqqa. Yo, sen faqat to'g'riga chiqib ketishing kerak. Ey, ko'tiga ko'ra 32 qoldi balans, ey. Bunday uxlatib yurma odamlar bilan. Men uxlatyapsan odamlarni emas. Ko't. Bunday ko'ti yig'ishtiryapti. Nima u? Meni faqat yedirib. Bismillah. Ye ko't. Bu taxirda chiqmabman-da. Nasib qilyapti bular. Nas. Xarosh. Mana naxuy. Vaqtida bundan ham zo'r balanslar olib chiqqanman. 10 tikib. Bu payt chunki deganda normalniy balans bo'lganda 10 tikib menga problema bo'lganda onasi inson. Bosh oxirgi videolarimni ko'rsalaring 1000 ga olib chiqqanman. Hozir ozgina vaqt qolibdi. Mana aka yana 15. Уже yana foydalanamiz. Короче, shunday qilib ko'taraverasizlar. Давайте yana endi bironta kez ochsak, ozgina vaqt qolibdi o'zi. Yoki bo'lpas ko'tarayim. Xo'sh. Oxirisiga ko'tarib qo'yaman. Hozir bitta bironta kez ochib tugatib qo'yamiz videoni. Normal berib qoladi hozir menga, chunki boynagi o'yin. Hozir bittan kez otamiz, shu bilan videoni tugatamiz. Qanaqa kez otsak? Давай, PUBG'dan menga lening tushmagan, mana shu leniklarni ochamiz. Vaqtida lenik otganman, tushmagan. 310 ta yiqqandim vaqtida. Samolyot to'xta. Voy! Voy! Onangimga. Tugadi, короче, video. Hammaga xayr. Qanaqa kezdan tushiribdi ekan? Jimsuzdan tushirgan. Ya. Ko'tmi bu ko't? Yo'q-ku. Mana bitta oxirisiga mana shuni ham otib qo'yaylik. Ha, короче, bo'ldi, video tugadi. Endi hammalarga xayr. Sog' salomat bo'linglar.